Kurban beregin diye tarih sahifelerde nam kaldırgan, aslında ismi şerifi Kurban Allah bergen oğlu bo'lgan yurttaşımız 1904 yılının 10. dekabrda Kadim Xiva şahrida dünyaga kelgan. Tarixchi olimlar Bahrom Irzayev va Yulduz Rahmonovalarning yozishlaricha, Qurbon Beriginning otasi Alloh bergan, Xudoy bergan Oxund o'g'li asli Xonqa tumanining Navxas qishlog'idan bo'lib, 1902 yilda Xivaga ko'chib kelishgan. Yuksak ilm fan va qadimiy davlatchilik markazlaridan biri bo'lgan va Qurbon Beriginning umr yo'llari so'qmoqlari va hayotida muhim o'rin tutadi. Xudoy bergan bo'y o'zi Xivaga 1902 yilda ko'chib kelgan ular. Endi Oxund bo'lgan. Oxund degani bu madrasada dars beradigan mudarris, hozirgi nima bilan professorga to'g'ri keladi deyshadi. Shu bir darajaga erishgan. Yosh Qurbon juda ham zirak, aqlli, zukko bo'lgan, serg'ayratlilik va qiziquvchanlik uni turli bilimlarni egallashga yetaklagan. Jumladan u madrasadagi ilmlarni egallab bo'lgach, bu davrdagi siyosiy jarayonlarga ham qiziqadi. Men otamni tanimayman. Chaqaloq ekanman da u vaqtda. Lekin otamni do'stlaridan otam haqida juda yaxshi gaplar eshitganman. Otam bilan faxrlanaman. Chunki xalq uchun jonini fido qilib ketdi. Bular Xorazm yoshlarini savod xalqini oshirish uchun Xorazmda Muharifini rivojlantirish uchun xalqimiz yoshlarni hamma yerda o'qib ma'lumot olishlari uchun juda ko'p ishlarni qilganlar. Men juda ham faxrlanaman. Otamni qaysi bir tanishidan gaplashsam, hammasi shunday yaxshi fikrlarni aytadilar. Xorazmda sho'rolar hokimiyatni to'liq qo'lga olgandan keyin ular mahalliy yoshlar orqali o'zlarining niyatlarini amalga oshirishni asosiy vazifalardan biri deb bilgan. Shuning uchun sho'rolar Qurbon Beriginga o'xshagan shijoatli, harakatchan va bilimdon yoshlarni o'z atrofiga yig'ib, qabih maqsadlarni ular orqali bajarishga kirishadilar. Dastlab Xiva madrasalarida bilim olgan Qurbon Berigin Urganchdagi internetda, keyin esa Xivadagi o'lka o'qituvchilarini tayyorlash kursini o'qib tugatgach, sho'rolar uni Rossiya ta'lim dargohlariga o'qishga yuboradi. Qozondagi 6 oylik harbiy siyosiy maktabini tugatib, Cheka, keyinchalik GPUga aylangan maxfiy bo'limda ishlaydi. Bor yo'g'i 18 yoshga kirgan Qurbonni bolshevoylar nima uchun darhol maxfiy bo'limga ishga qabul qiladi? Bu haqda keyinroq so'z yuritamiz. 21 yılının başında bu kişi o'qituvchilar tayyorlov kursiga kiradi ve o'sha paytda uni iqtidorliligini, bir harakatchanligini ko'rib juda yosh bo'lgan endi u 16-17 yosh bola uni sovetlar xizmatiga oladi, Qozonga o'sha harbiy bilim yurtiga jo'natadi. Harbiy bilim yurtida 6 oylik kurs tugatib kelgandan keyin 21 yılda bir muddat chekada ishni boshlaydi. Lekin 22 yılının avgustida bütün Germaniyaga, Moskvaga, Peterburgda iqtidorli talabalardi Fayzulloh Xo'jayev fitratlarini bir nimasi bilan, tashabbusi bilan o'qishga jo'natgan Qurbon Alloh bergan ham. Demak, Moskvaga borgan, Moskvada kommunistik universitetga kirgan, lekin avgustga borib o'sha og'ir kasallik tufayli yana Xorazmga qaytdi. Qurbon Berigin hali ishlash yoshiga yetmaganligi uchun uni ishga olishmaydi va qaytarib yuborishadi.
yosh qurbon berigin o'sha davrdagi yoshlar ittifoqi safiga kiradi va ilk qaldirg'och yoshlar sifatida mamlakatning ijtimoiy siyosiy hayotidagi o'z faoliyatini boshlaydi. Qurbon berigindagi iqtidor uni keyinchalik yanada ilmiy bilimlarni olishga yo'naltiradi va o'sha davrdagi juda ko'pchilik yoshlar qatorida uni Qozonga o'qishga jo'natishadi. 1921-yilda Qozon sharqshunoslik institutiga o'qishga qabul qilinadi va u yerni ham muvaffaqiyatli tugatib, o'z vataniga davlatni rivojlantirish uchun o'z hissalarini qo'shishga shoshiladi. Qurbon Alloh bergan o'g'li nima uchun o'zining ism sharifiga Berigin qo'shimchasini oladi? Bu borada tarixchilar va tadqiqotchilarning turli xil qarashlari bor. Qurbon Beriginning familiyasi aslida Xudoybergenov bo'lgan. Sovet davlatining ateistik siyosati oqibatida kishilar o'z familiyalarini ham o'zgartirishga majbur bo'lishgan. Jumladan Xudoybergenovlar oilasi ham o'ziga Berigin ismini sharifini oladilar va ularni Berigin deb atay boshlaydilar. Tasavvur qiling ki, Abdulqodiriy hayot, cho'lpon hayot, fitratlar hayot davrida Qurbon Beriginning uyushmaning raisi bo'lishini tasavvur qiling, demak darajasi katta odam bo'lganki, hurmati katta bo'lgan. Ijodkor bilasiz, injiq bo'ladi. Ijodkor rahbardan nima qilmaydi, o'zidan sal nima bo'lsa, unga bo'ysunmaydi, ustidan nima qilish mumkin. Demak, ham rahbarlik salohiyati, ham ilmiy salohiyati, adabiy salohiyati kuchli shaxs bo'lganki, ana shu davrlarda shu uyushmani jamlab nima qilgan. Lekin endi qatag'on oldidan ojiz, hatto uni o'sha sharif ham asrab qila olmadi baribir. Ana shunday bir rahmatli inson o'zidan yaxshi baribir nom qoldirdi tariximizga kirgan odam. Qurbon Alloh bergan o'g'lining o'ziga Berigin sharifini olishi haqida tarixchi Bahrom Irzayev yana bir taxminni ilgari suradi. Uning izohlashicha, o'sha paytda Turkiston yoshlari orasida Yevropa mamlakatlariga, ayniqsa Olmoniyaga o'qishga borayotganlar ko'pchilikni tashkil qilgan. Ular o'sha mamlakatlardagi yangicha qarashlar va harakatlarni kuzatgan va ayniqsa ijodkor va jo'shqin yoshlar orasida o'zlarining tafakkur dunyosidan kelib chiqib, ism sharifiga qo'shimcha va alohida taxalluslar tanlashgan. Shundan kelib chiqib yondashadigan bo'lsak, shijoatli va izlanuvchan Qurbon ham o'ziga Berigin so'zini taxallus sifatida tanlagan bo'lishi mumkin. Qurbon Berigin o'zini ism familiyasi Qurbon Xudoybergan o'g'li ism familiyasidan voz kechib Berigin, ya'ni shu sho'rolarni qahriga, qatlomiga uchramaslik uchun hatto o'zini ism familiyasini ham ularga mos tarzda o'zgartirgan edi. Lekin afsuski sho'rolar bu kabi millatimizni oydinlaridan kerakligicha foydalanib bo'lgandan keyin ularning barchasini qatli om qildilar. Hatto ism sharifini o'zgartirgan Qurbon Berigin ham sho'rolarning qurboniga, qatag'on qurboniga aylandi. Sovetlar hukmronlikni qo'lga kiritgach, xalq orasida katta obro'-e'tibor qozongan shaxslar va mahalliy yoshlar orasidan iqtidor egalarini tanlab, ularni mas'ul lavozimlarga qo'yadi. Millat oydinlarining xizmatidan foydalanib bo'lgach, ularga turli tuman tuhmatlar va fitnalar uyushtirdi. O'ylab xayolga kelmagan ayblar bilan jinoiy ish ochtirdi va alal oqibat Qurbon Beriginga o'xshagan vatanparvar insonlarni qatli om qildi. Toshkentda bir tane uyimiz bo'lgan. Otam qamalgandan keyin hemen bizi bir yakka çıkarıp yürüyordu. Okuyor gel. Emekimini uyuyla bulacağımız. Güde kınaldık. Önemli işe almadılar. Düzeni kamtamora almadılar. Ekenliyem, üzümliyem. Karıntaşla bağladı kışlakta. Ulan yardım kılıçtı. Kançalı kınalmaydık. Lakin yakşı hayatta kadın bastık. Qurbon Berigin haqida gapirar ekanmiz, undagi jo'shqinlik va doimo ijod bilan bandlik holatlarini kuzatamiz. U o'z davrida juda ko'plab hikoyalar,
yozgan va o'zining ilmiy maqolalar bilan, ijtimoiy chiqishlar bilan o'sha davrdagi davriy nashrlarda muntazam ishtirok qilib turgan. Yaqin o'tmishda Xiva xonligi deb aytsak, Xiva xonligi markaz sifatida butun ilmiy adabiy salohiyatni o'ziga biriktirgan joy bo'lganda, poytaxt ham shuna qiladi. Nima uchun masalan biz o'tgan asrning 30-yinchi yillarida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi 1934-yildan keyin sezdan keyin qayta tashkil qilingan paytda ketma-ket ikki shaxs, ikkisi ham Xiva olib, Qurbon Berigin va Rahmat Majidiy birinchi sekretar ishlagan degan fikrga kelamiz. Bular kimlar edi degan. Qurbon Ollabergan o'g'li 1929-yilda o'sha paytdagi O'zbekiston poytaxti bo'lgan Samarqand shahriga chaqirib olinadi. O'sha yildan 1937-yilgacha u O'zbekiston Ma'orif xalq komissarligida kollegiya a'zosi, O'zbekiston davlat nashriyoti boshqaruv raisi, Sharq yulduzi jurnali bosh muharriri, O'zbekiston kompartiyasi markaziy qo'mitasi bo'lim mudiri va O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi lavozimlarida ishlaydi. Hattoki qamoqqa olingan paytda o'sha Xorazmning 24-yil voqealariga bag'ishlangan roman yozgan va o'sha romanni keyinchalik farzandlari o'sha qamoqqa olinganda olib ketilgan deb talab ham qilishgan. Bu narsa anglatadiki, demak, u odam ijodkor, juda ko'p kitoblari bor. Bizga Qurbon Berigining nabirasi Maqsud Berigin o'z xotiralarini gapirib berdi va uning xotiralari asosida og'zaki tarix materiallarini yig'dik. Ularning aytishiga ko'ra, Qurbon Berigining qamoqqa olinishidan keyin uning oilasi Toshkent shahridan o'zining ona shahriga ko'chib kelishga majbur bo'ladilar. Barcha narsalari musodara qilingach, oila a'zolari rafiqasi va farzandlar bilan Xivaga kelish ham nihoyatda qiyin kechadi. Uning qolgan narsalari va kitoblari sotish uchun olib chiqiladi va o'shanga majbur bo'lingan. Shunday qilib, ular Xivaga juda qiyinchilik bilan yetib keladilar. Xivaga yetib kelgach, uning oilasi doimo kuzatuv ostida bo'lgan. Uning ko'chasida yashaydigan bir militsioner uning uyiga har kuni ishga ketishda va qaytishda kirib turar edi va ularni tekshirar edi doim. Bir kuni uning oyog'i ostida pol taxtasi qimirlab ketadi va o'sha yerni ochib tekshirtiradi. Qarasa u yerdan Qurbon Berigining kitoblari chiqadi. Shunday qilib uning qolgan kitoblari ham musodara etib olib ketiladi. Undan hech nima qolmagan. Hammasini silib sipirib olib ketishdi. Shu ko'chamda bitta militsioner kishi bor edi. Shu bir kechada keldi, hammasini olib ketdi. Endi kim dedi, ochgandir bunga. Bo'lmasa o'zi qilmasin uni. Bir-birini ko'rib bilmaslik deb o'ylayman men. Shunday yaxshi odamlarni yo'q qilib yubordilar. Savodli, ish bilarmon, o'zini xalqini sevadigan odamlar edi bular. O'rta Osiyolik fidoyilari bu milliy hududiy chegaralanishga qarshi chiqadilar va ayrim hududlar noto'g'ri bo'linayotgan ekanligini doimo qayd etadilar. Lekin ularning fikri albatta inobatga olinmaydi va ulardan ayrimlar o'z faoliyatidan bo'shatiladilar. Lekin mana shu milliy hududiy davlat chegaralanishi o'tkaziladi. Bu o'sha davrda, sovet davrida ma'lum bir muammolarni unchalik ham yorqin namoyon etmagan bo'lsa-da, keyinchalik Sovet Ittifoqi tarqalib ketgach, Markaziy Osiyo hududlarini bo'lingan paytida milliy nizolar chiqishi uchun ataylabdan sunniy ravishda chegaralash ishlarida o'sha davrda ma'lum bir muddaolar yashirilgan edi. Va ular buni amalga oshirish uchun harakat qilganlar. Turkiston hududi bo'lib yuborilgan edi. Bu albatta bu hududlarni boshqaruvni osonlashtirish uchun, xalqning o'z tarixini unuttirish uchun va milliy birlikni yo'q qilish uchun edi. Va Turkiston yagona ekanligi, turkiy xalqlar bir ildizdan suv ichganligi va ular og'ayni, aka-ukalar ekanligi to'g'risidagi g'oyalarga bolta urilgan edi. Va mana shu yagona sovet xalqini yaratish
ve milletlerini ham yok kılış rejaları işlep çıkılgan edi. 1937 yılının 31 avgustidan 9 sentyabrgacha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi 4 plenumi bo'lib o'tadi. Plenum doirasida tashkil etilgan maxsus komissiya o'nlab yozuvchilarning shubhali harakatlari bor deya ularni uyushma a'zoligidan chiqarishadi. Ushbu plenum majlisiga Qurbon Berigin rahbarlik qilgan. Demak, bir necha vatanparvar va millatsevar yozuvchilarning nohaqdan ayblangan majlisga Qurbon Berigin rahbarlik qilgach, ko'pchilikda unga nisbatan nafrat va ishonchsizlik paydo bo'lgan. Haqiqatan ham o'sha 1937 yilning 31 avgustidan 9 sentyabrgacha bo'lgan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining plenumida juda ko'plab millatparvar va vatansevar yozuvchilarimiz yozuvchilar uyushmasi safidan chiqariladi va afsuski ana shu majlisga Qurbon Berigin rahbarlik qiladi. Qurbon Beriginning bu faoliyatini ko'rgan ko'plab ijodkorlar undan nafratlanadilar va ishonchlari yo'qoladi. Chunki bir paytlar Qurbon Berigin sovetlarning tashabbusi bilan Moskvada o'qigan va undan keyin chekada maxfiy xizmatda ishlagan ana shu uchun ko'pchilik yozuvchilar uning xatti-harakatlaridan shubhalangan edilar va mana shu jarayonni kuzatgach ular aytadilarki, demak shubhamiz to'g'ri ekan, Qurbon Berigin sotqin ekan degan xulosaga keladilar. Ana shundaki jarayonlarni kuzatsak, o'sha 9 sentyabrgacha bo'lgan plenumda bevosita Qurbon Beriginning o'zi rahbarlik qilgan bo'lsa-da, 5 sentyabrda uni o'zi ham ayblanadi va qamoqqa olinadi. Demak, Qurbon Beriginning sotqin yoki xoin degan shubhalar o'z-o'zidan puchga chiqadi. 1937 yılda Qurbon Berigin aksil inqilobchilik tashkilotiga a'zo bo'lganlikda hamda o'z atrofiga millatchi yozuvchilarni to'plaganlikda va ularning asarlarini chop etishga yordam berganlikda ularga katta gonorarlar ajratganligi to'g'risidagi ayblar bilan ayblanadi va 1937 yil 4-oktyabrdan 5-oktyabrga o'tar kechasi uni 20 minut davomida sud qiladilar. 20 minutdan oshiqroq davom etgan bu sud jarayoni unga oliy jazoni tayinlaydi va hukm zudlik bilan ijro etiladi. 1937 yil 4-oktyabrdan 5-oktyabrga o'tar kechasi millat ziyolilarining bir nechtasi baravariga otib tashlangan. Ular ichida millat ziyolisi, millat oydini, fidoi Qurbon Berigin ham bor edi. Oila a'zolarining bizga aytishlari bo'yicha ularni xalq dushmanining oilasi sifatida tahqirlashgan va xalq vakillari ham ular bilan keng muloqot o'rnatishga qo'rqar edilar. Hattoki uning qizi Muhabbat Beriginaning xotiralarida aytilishicha, men paxta dalasida paxta terayotgan edim. O'sha paytlarda men talaba edim va ustozim meni chaqirib oldi. Hozirgina radiodan otamning oqlanganligi to'g'risidagi xabarni eshitganini aytdi. Men quvonchdan yig'lab yubordim. Lekin biz qayerda bo'lmaylik, otamga bo'lgan chuqur hurmatni va ehtiromni ko'rar edik va bizga otamni tanigan insonlar doimo zimdan bo'lsa ham yordam berishga harakat qilar edilar. Bu mening otamni juda ham yaxshi inson bo'lganligini anglatar edi, deydi. Men Urganchlar xalq ma'rifatining müdiri bo'ldim. Universitetni bitkazdim, Toshkentda Toshkuni maktab direktori bo'ldim, komsomolda birinchi sekretari bo'ldim, Urganchlar ma'rifat müdiri bo'ldim. Keyin Malika Shir institutining direktori lavozimida ishlab nafaqaga chiqdim. Yana ayrim manbalarda, hujjatlarda va ayrim odamlarning aytishlariga qaraganda Abdulla Qodiriyning ayblanishida Qurbon Berigin ko'rsatma bergan degan fikrlar ham aytiladi. Ana shu fikrlarni nechog'li haqiqatga yaqin ekanligini biroz mushohada qilib ko'ramiz. U kishining delasida ham, Abdulla Qodiriyning delasida ham Qurbon Berigin nomi uchraydi.
endi qurbon berayginga asosiy qo'yilgan ayb xalq dushmani sifatidagi faoliyati aynan qurbon berayginning xizmati bilan nashr yuzini ko'rgan obid ketdi. Abdulla Qodiriyning chop etdi deb aytayapti. Elbekning kitoblarini chop etdi deyapti. Cho'lponning kecha va kunduzini bizga o'qishga musharraf bo'lganmiz va bu 35. yılda aynen Qurbon Berayginni o'sha bir jasorat tufayli bu asarlar dunyo yuzini ko'rdi. Agar haqiqatan ham Qurbon Berayginni Abdulla Qodiriyni ayblanishida shubhali shaxs sifatida qaralganda u shu o'tgan kunlarni obid ketmonni yoki cho'lponning kecha va kunduz asarlarini milliy ruhdagi asarlarini nashr qilishda bosh qosh bo'lmagan bo'lar edi. Qurbon Berayginni Abdulla Qodiriyga ko'rsatma berib aybdor qilinishi degan gaplar bu sovetlarning navbatdagi makr hiylasi edi. Chunki ular ketmonni sopini o'zidan chiqarishdek azaliy o'zlarining qabih niyatlarini Qurbon Berayginni va Abdulla Qodiriy o'rtasida nizo solishga qaratgan edilar. Aytish kerakki, juda yosh mansab pillapoyalariga ko'tarilgan shijoatli, vatanparvar va o'ta o'zini fidoiyligi bilan odamlar orasida katta shon-shuhrat qozongan Qurbon Berayginni butun borlig'i bilan vatanparvar edi va u xalqini, millatini sevar edi. Ana shu vatanparvarligi va millatsevarligi tufayli sovetlar uni 34 yoshga yetar yetmas bo'lishiga qaramasdan qatag'on qildilar. O'zini jonini fido qildi xalqimiz uchun. Shu Xorazmda O'zbekistonda yoshlarni savodlikni oshirish uchun qancha-qancha ishlarni qilganlar. Qozonga o'qishga yuborishgan, Moskvaga o'zini Xorazm yoshlarini Toshkentda ishga qabul qilib, o'zining maoshini yarmisini berib o'tirganman otam. Otamni sattoshlarini oldiga borganman. So'raganman. Hammasi yaxshi deb aytgan. Faxrlandim. Nima qilayman boshqa? Qurbon Berayginning 90 yoshga yaqinlashib qolgan qizlari Muhabbat aya bilan suhbatlashganimizda yana bir ajoyib faktni o'qishi bizga aytib berdilar. Qurbon Berayginn va turmush o'rtog'i Zulfiya va Hamid Olimjonning nikoh to'ylarida qatnashgan ekanlar. Demak, Hamid Olimjon va Zulfiya hamda Qurbon Berayginn va uning oilasi bilan bog'liq ular o'rtasida juda samimiy va do'stona munosabatlar bo'lgan ekan. Zulfiya opam bilan xat olishar edik Hamid Olimjon bilan. Ularam yaxshi gaplarni aytgan. Otam bilan onam ularni to'yda qatnashgan. Juda yaxshi do'st bo'lishgan. Zulfiya bilan Hamid Olimjonni. Otamdan shularni to'yini qilishgan. Onam gapirib bergan keyin Zulfiya opamga xat yozdim. Haqiqatda ham shunday bo'lgan dedi. Eng yaqin do'stimiz sizning oyingiz, sizning otangiz. Juda yaxshi odamlar bo'lgan dedi. Hech qanday gunohi yo'q ularning dedi. Qurbon Berayginning hayoti juda ham qisqa davom etgan bo'lsa-da, u bu qisqa umri davomida juda ko'plab ezgu ishlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi va undan qator asarlar va ilmiy meros ham qoldi. Bizning navbatdagi vazifamiz Berayginning asarlarini qaytadan tadqiq etish va uni chop etish hisoblanadi. Qurbon Berayginn haqida qayerda fikrlar bildirilmasin, doimo iliq fikrlar bildiriladi. 1956 yilda Qurbon Berayginn oqlanadi va uning oqlov haqidagi hujjatlari nusxalari yoniga unga berilgan baholar ham yozib qo'yilgan. Jumladan kishilar unga juda katta baho berganliklarini, u kishilarning nazdida juda g'ayratli, tadbirkor inson bo'lganligini rahbar sifatida har bir xodimga o'zining iqtidoridan va imkoniyatlaridan kelib chiqib ish taqsimlaganligi xususidagi fikrlarini ham bildiradilar. Ah,
atanın dostları güde yakışı şimdi getirdiğini getirmişlerdi. Halk için canını feda kıldı sizin atanız ilişkin. Yaş ölüp gittiler. Biz de ata didarına doymadık. Atalar babalarını kuludan uçak yürüyen de biz bir geçirip yavru gelmiş. Atamız kalmadı. Türkistan ve ana vatan kaygısı bilen yaşayan millet aydınlarından biri bo'lgan Qurbon Beregin'nin murakkab ve şerefli hayat yo'liga nazar taşladık. Qurbon Beregin o'z davrining atoqli ve vatanparvar vakillari Fayzulla Xo'jayev, Akmal Ikromov, Abdulla Qodiriy, Abdulhamid Cho'lpondek zabardast shaxslari bilan bir qatorda turib, yurt ozodligi yo'lida kurashdi. Bu yo'lda xalqning ilm ma'rifatli bo'lishi juda muhim ekanligini anglagach, har bir vatandoshimizni bilimli, ma'naviyatli bo'lishi yo'lida tinmay izlandi. Mustamlakachilarga qarshi ilm, fan va texnik taraqqiyot orqali kurashish zarurligini yoshlarga singdirdi. Chunki sovetlar undan juda yosh paytida yoq o'zlarining manfur maqsadlari yo'lida foydalana boshlaganini sezgach, yosh qalbida bosqinchilarga nisbatan nafrat paydo bo'ldi. O'sha daqiqadan boshlab o'zidagi bor bilim, kuch va g'ayratini sovetlarga qarshi sarfladi. U vatan ozodligi yo'lida, xalqimizning ulug'vor maqsadlari yo'lida kurashdi va hatto o'z jonini ham ayamadi. Bugun esa yurt ozodligi yo'lida kurashib, Qurbon Beregindek hurriyat uchun jonini fido qilgan yurtdoshlarimizning ruhi poklari shod qilinyapti. Ularning nomlari oqlanib, vatanimizning aziz insonlari ekanligi aytilib, bugungi avlodga bor bo'yicha ko'rsatilmoqda.